Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluh. Allahümme salli ala Muhammed ve ala âli Muhammed. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد barcha maqtovlar hamdlar Alloh subhanahu va taologa xos bizlar Alloh taologa hamdlar aytamiz o'zimizni nafsimizni yomonligidan shumligidan Alloh taolodan panoh so'raymiz kimniki to'g'ri yo'lga yo'llagan bo'lsa o'sha to'g'ri yo'ldan zalolatga yo'llaguvchi zot yo'q kimniki Alloh taolo zalolatga yo'llagan bo'lsa o'sha zalolatdan to'g'ri yo'lga yo'llaguvchi zot yo'q. Shahodat beramizki, Allohdan o'ziga sig'inilishga loyiq haq ma'bud zot yo'q va shahodat beramizki, Muhammad sallallohu alayhi va sallam Alloh taoloning bandasi va rasuli deb. Barchamiz xabardor, mana shu yaqin kunlarda, haftalarda butun dunyo bo'ylab xabarlarda ham eshityapsizlar. Falastin va Isroilda bo'layotgan voqealar juda ham qalblarni larzaga keltiradigan bir mudhish voqealar bo'lib o'tdi. Ko'p ahli ilmlar gapirishdi, da'vatchilar gapirishdi, bahs-munozaralar bo'ldi. Ba'zi ahli ilmlarning nasihatlari, bir eslatmalari, shulardan foydalanib hayotimizga taqqoslab ba'zi bir eslatma qilamiz inshaalloh. Nima uchun islom ummatining hozirgi vaqtda oqsoqlab qolishiga sabab nima? Nima faktorlar bor degan gaplar, savollar yotadi. Yana bir narsani eslatma qilishimiz kerak, juma xutbasida boshlangandan so'ng gapirish mumkin emas, harom bo'ladi. Juma xutbasi boshlangandan so'ng gapirish harom. Islom ummatining oqsoqlab qolishida bir nechta faktorlar borki, ular haqida tarixda ham va hozirda ham ulamolar gapirishgan va uning ustida ishlashgan. Bizlar ham gapirib keyin unga amal qilishimiz kerak. Ya'ni uning ustiga ishlashimiz kerak. Shunchaki bir gap bilan qolmasligi kerak. Mana bizlar islom ummatidagi eng mashhur sarkardalardan biri bo'lgan Salohiddin al-Ayyubi rahimahullohning ba'zi bir tarixlaridan bir lavha keltiramizda shundan ibrat olamiz inshaalloh. Salohiddin Ayyubi rahimahulloh yoshlik paytini to'liq ilm olish Qur'on muhabbati, fiqh, dunyoviy ilmlar, matematika, algebra va boshqa sport hatto shu darajadagi bir hamma ilmlardan bahramand bo'lganlar. Xossatan Qur'onga muhabbatlari ulug' bo'lgan ekan. Kunlari Alloh taoloni tanish bilan juda ham ko'p o'tgan ekan. Va shu sabab ham u kishini tarbiya qilgan otalari, onalari keyinchalik ustozlari o'sha ekkan danakni keyinchalik o'rganlarini ba'zi sabablarini ko'rib chiqamiz inshaalloh. Ko'pchilik Salohiddin al-Ayyubini agar gapirsa agar bundan harbiy yaxshi qo'mondon chiqqan deb o'ylagan. Lekin o'sha paytda o'sha zamondoshlari u kishini dinga muhabbatlarini ko'rib, muloyimliklarini ko'rib, bundan harbiy qo'mondan chiqmasa kerak deb o'ylaganlar. Chunki u kishining otalari Ayyubiylar avlodi, bobolari harbiy qo'mondonlar bo'lgan. Lekin bu kishi
ilm bilan, Qur'on bilan, hadis bilan mashg'ul bo'lib, odamlar hech qachon o'ylamaganki, u kishi bir harbiy qo'mondon bo'lib ketadi deb xayoliga ham keltirmagan ekan. Aslida Salohiddin Ayyubiyni biroz u kishiga xabardor beraylik. Aslida Misr va Shom yerlari sultoni bo'lgan sarkardaning ismlari Salohiddin bo'lmagan. Ko'pchilik Salohiddin al-Ayyubiy deb mashhur bo'lgan, ya'ni kitoblarda nimalarda Salohiddin degani aslida isloh, ya'ni Salohiddin dinni isloh etuvchi degan kunyalari bo'lgan. Laqablari deymiz, kunyalari bo'lgan. Va dar haqiqat ana shu dinga islohot kirganlarini ham o'z hayotlarida tasdiqlab o'tgan ekanlar. Asl ismlari Yusuf ibn Ayyub bo'lgan. Yusuf ibn Ayyub Salohiddin degan kunyalari bilan. Xo'p, Quddus 88 yillik salibchilar qamalidan 1187 yili 2 oktyabr kuni Salohiddin al-Ayyub tomonidan ozod qilingan. Mana qarang, buni tarixi uzun, men hozir tarixga kirib ketmadimda, asl maqsadini olib keldim. Ya'ni salibchilar Quddusni fath qilishgan. 88 yil ana shu salibchilar qo'l ostida bo'lgan Quddus, Al-Aqso, hozirgi Falastin. 88 yildan so'ng ana bu haqiqiy bir zabardast sarkarda chiqib fath qilgan. Bu tarixlarda qolib ketgan. Keyin yana yaqin kunlarda mana bilasizlar, shu o'tgan asrimizda zolimlar tomonidan qaytib olindi Quddus. Endi rivoyat qilishlaricha Salohiddin al-Ayyubiy masjidda, ya'ni Masjid al-Aqsoni fath qilishlaridan oldin juma xutbalarida xutba qilganlaridan so'ng bir yosh yigit chiqibdi-da, u kishiga e'tiroz qilgan ekan. Masjid al-Aqsoni fath qilishimiz kerak, hozir, tez deb da'vo qilibdi. Unda musulmonlar mazlum bo'lyapti deb da'vo qilibdi. Shunda u zot ertasi kuni fajr namozida, bomdod namozida namozni o'qib bo'lgandan so'ng kechagi yosh bola qani deb so'radilar. O'sha juma kuni e'tiroz bildirgan yosh bola shu yerdami? Deganlarida qarasalar yosh bola yo'q. Fajr namozida yo'q. Shunda Salohiddin Ayyubiy rahimahulloh aytgan ekanlarki, musulmon jamoati to bomdod namoziga, xuddi juma namoziga to'planib kelmaguncha Quddusga urush e'lon qilmayman degan ekanlar. Juma kuniga qanchalik to'planadi-yu musulmonlar, bomdodga ham xuddi shunaqa to'planmasa urush e'lon qilmayman degan ekanlar. Vaholanki ancha tayyor bo'lib pishib qolgan bo'lgan paytlari bo'lgan. Bu endi bu bir nechta faktorlardan biri. Islom ummatining oqsoqligi nimada deb savol boshladik-ku. Ana shu birgina fajr namozini alohida Salohiddin Ayyubiy bir nuqta qilib gapirgan ekanlar. Demak, oldin Allohni tanish, unga ibodat qilish, unga qullikni izhor qilish va uni his qilish, unga amal qilish va o'sha ustida yashash kerak ekanu, keyin ummatni g'amini yeyish kerak ekan. Shundan so'ng Alloh taolo o'zi suygan bandalariga g'alabani berar ekan. Bu formula, bu qoida. Bu siyratda ham xuddi shunaqa bo'lgan, payg'ambarlar hayotida ham shunaqa bo'lgan, xulafoi roshidinlar davrida ham xuddi shunaqa bo'lgan. Mana Salohiddin Ayyubiyning g'alabalarining bir sabablari ham shu. Ammo bu degani faqat namoz, fajrni o'qi, jumani o'qi, taqvo, Qur'on, misvokni tut, sunnatni tut deb qolgan barcha qobiliyatlar, ilm, fan, zamonaviy har xil fanlardan uxlab qolish, ortda ketish, hech narsa emas u, bizga kerak emas, moliya, siyosat, boshqa narsalar shart emas degani emas bu. Noto'g'ri tushunmaslik kerak bu narsani. Ba'zilar mana shunaqa bir rivoyatni, bir hadisni olib, masalan, bomdodga to turmasak hech narsa qilmaymiz ekan, bo'ldi, bomdodni boshladik deb uyoq hayot, ya'ni qoloqlik. Bunaqa emas. Shuni ustida qilish kerak demoqchilar ahli ilmlar.
Çünkü İslam mümin Müslümanların tarihi şu üstüde barbo bo'lganda. Bitonni qurib, keyin mana shu devorlar u derazalar u boshqa narsalar bo'lgan. Bizlar shu asl maqsadni gapirishimiz kerak, ustida ishlashimiz kerak hozir. Endi keling, mana shu bugun İslam dinining ustuni bo'lgan namoz haqida, uning musulmonlar ustida qanchalik ahamiyati haqida biroz bir ma'lumotga ega bo'lsak inshaalloh. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Amul Huzun, ya'ni qiyinchilik yilida, juda ham bir azob chekkan yillarida Makkada u kishiga Alloh taolo alohida bir tuhfa uchun Isro va Miroj kechasini mukofotladi. Bu g'ayrioddiy, aql bovar qilmaydigan bir mo'jiza bu. Faqat Rasul sallallohu alayhi vasallamga o'sha paytda xos mo'jiza bo'lgan va bu Qur'onda kelgan Isro surasi ham bor. Kimiki hozir keladigan bir rivoyatlarni, gaplarimizni inkor qilsa agar Qur'ondagi surani yo oyatni inkor qilgan va kufr keltirgan bo'ladi. Subhanallazi asro bi abdihi laylan minal masjidil harom ila al masjidil aqsa deb Alloh taolo birinchi oyatda Isro surasining birinchi oyatida marhamat qildi. Pok bo'lgan zot o'zining bandasini Muhammad sallallohu alayhi vasallam Masjidil Haromdan Makkadan Masjidil Aqsoga sayr qildirdi. Isro, ya'ni Sora ya Sora degani sayr qildirdi. Keyin undagi ko'p mo'jizalar va voqealar bor. Bizlar bitta joyiga to'xtalamiz. Biron kun agar qiziqqanlar bo'lsa, Isro va Miroj degan darslarimiz bor. Sirat darslarida 5ta dars qilganmiz. O'shdan ma'lumotlar ega bo'lishingiz mumkin inshaalloh. Endi bizga kerakli bo'lgan joy shuki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam osmonlarga ko'tarildilar. 1-qavat, 2-qavat, 3-qavat, har bir qavatida tarixlar bor, rivoyatlar bor. Imom Buxoriyda, Muslimda, oyatlarda kelgan payg'ambarlarni ko'rganlar, ajoyib bir g'aroyib mo'jizalar. Shunda 7-qavat osmondan so'ng Sidratul Muntaha degan daraxtni tagida Jibril alayhissalom bilan dialoglari bor. Jibril alayhissalom o'sha daraxtdan so'ng u yoqiga o'tmasliklarini Alloh taolo amr qilgan. O'tib ketish u yoqqa mumkin emas, u kishining chegaralari. Ya'ni odam farzandlari ichidan tanlab olingan eng buyuk rasul sallallohu alayhi vasallam va farishtalar ichida eng buyuk va tanlab olingan Jibril alayhissalom ikovlari Allohning eng buyuk mahluqlari hech qaysi mahluqlar qadam yetmaydigan joyga kelib bir-birlarini asl hollarida ko'rishib, uchrashib, dialog qilganlar. Ya'ni Rasul sallallohu alayhi vasallam Jibril alayhissalomni asl hollarida o'sha yerda ko'rganlar. Xo'p, endi navbat Alloh taolo Rasul sallallohu alayhi vasallamni yana teparoqqa chaqiryapti. Insoniyat, hatto farishtalar qadami yetmagan joyga chaqiryapti. U zot bandasi, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi vasallam bu ummatiga 50 mahal namoz o'qishni farz qildi. 50 mahal. Ummatingizga ayting, 50 mahal namoz o'qisin dedilar. Dedi Alloh taolo. Bundan so'ng ko'p ba'zi boshqa narsalar bor. Baqaraning oxirgi 2 oyatlari nozil bo'lgan o'sha yerda deyishadi, boshqa rivoyatlari bor. Bizga kerakli joy namoz. Endi o'sha pastga tushib ketayotganlarida qavatlardan Ibrohim alayhissalomdan tushib ketdilar 7-qavat. 6-qavatda Musa alayhissalomni ko'rganlarida Musa alayhissalom Robbingiz sizga nimani buyurdi? Dedilar. Chunki u kishi bilganlar, Alloh bilan gaplashganlar undan oldin Kalimulloh degan laqablari bor. U zot sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, 50 mahal namoz o'qishga farz qildi ummatimga. Shunda Musa alayhissalom aytdilarki, ummatingiz bunga toqat qila olmaydi. Qaytib borib, ummatingiz uchun yengillatishini so'rang dedilar. U gapni eshitgan Rasul sallallohu alayhi vasallam Jibril alayhissalomga qaradilarida qaysidir ma'noda maslahat so'ragandek qaradilarida. Jibril alayhissalom ham, ya'ni rozilik berdilar. Shunday qilishga to'g'ri keladi, shunday qiling degan maqsadda. Shu bilan Alloh taoloni oldiga yana chiqdilar. Alloh taolo 5 mahalni ya'ni ozod qildi. Ba'zi rivoyatlarda 10 mahal deyishadi. Xullas, shunday qilib bir necha marta tushdilar, ketdilar, chiqdilar. Musa alayhissalom oson qiling, yengil qiling, Alloh taolodan yengillik so'rang, ummatingiz bunga toqat qila olmaydi dedilar. Chunki u kishi hayotlari davomida 130 necha yil ummatlari bilan hayot guzaronlik qilganlar, bilganlar, ya'ni tajriba borligi uchun aytayaptilar. Tajriba haqiqatdan u kishida bor edi, ummat buni bardosh qila olmaydi, yengillik kerak dedilar. Oxirida qaytib
so'rang deganlarida Rasul sallallohu alayhi vasallam Parvardigorimdan uyalib ketdim, hayo qilaman, bo'ldi endi rozi bo'ldim, taslim bo'laman dedilar. Biroz uzoqlashgandan so'ng Alloh taolodan nido keldiki, farzimni belgiladim, bandalarimga yengillik qilib berdim degan nido keldi. Hani har ikkovlari ham eshitgan deyishadi shu nidoni. Bular hammalari sahih rivoyatda kelgan. Endi biz bandalar 5 mahalga tushirilgan bo'lsa ham, Alloh taolo 5 mahal o'qsin ummating dedi, lekin ajrini 50 mahal qilib berishni va'da qildi. 5 mahal namozning ajri 50 mahal namoz o'qigandek. Savoblar 10 marta ko'tariladi, ko'paytiriladi Alloh taolo nazdida. Xo'p, endi bu Robbul alamin shunaqa bir muhim amal ekanki, farz qildiki, namoz o'zini rasulini, habibini, xalilini eng yaqiniga chaqirib, xos qilib ana shu joyda farz qildi. Qolgan barcha amallarni Jibril alayhisalom orqali yer yuzida amr qilgan. Masalan, aroq bo'lsin, zakot bo'lsin, Ramazon, haj, hamma amallar yerda bo'lgan. Xossatan namoz Isro, Miroj kechasida Allohni nazdida Alloh va rasul bilan dialogida bo'lgan farz. Demak, buni oliyligini, darajasini Alloh taolo shu fazilatini ko'rsatyapti. Lekin afsus bilan aytamizki, biz musulmonlar, hozirda ummat namoz haqida juda ham yengil qarayapmiz. Robbul alamin siz bizni yo'qdan bor qilgan, 24 soat beminnat, bepul nafas bergan, qosh ko'z bergan, aql idrok bergan, rizq bergan, farzandlar bergan zot bir kunda 5 mahal namozga farz qilgan bo'lsa, u sanasangiz tahoratlari bilan 1-2 soat kesa kerak. Ana deylik, faqat farzlarni o'qisin, 1 soat ketadi. 24 soatdan 1 soat yaratuvchingiz uchun, Alloh uchun, Robbingiz uchun farz qildi. Menga yaqinlash, meni tan ol, menga taslim bo'l dedi. U o'zimizni manfaatimiz uchun ham. Lekin shu narsa ham insonlar qo'ldan boy berishdi. Kerakmas qalbda bo'lsa bo'ldi. Bizlar qolgan ishlarni qilaylik, mana pulni terib olaylik, pulni ishlaylik, pul bilan hal qilamiz. Har xil bahonalar, qalbim toza, niyatda bo'lsa bo'ldi, ota-bobom o'tgan, bu o'tgan, qanaqadir bo'mag'ur bahonalar. Ota-bobingni dahli nima bu yerda? Pulingni dahli nima? Senga har bir shaxsga farz qilgan Alloh. Nima uchun o'qimaysan? O'qimaslik oqibatida shu ummat ana shunaqa bir parokandalik, fisq fujur ichiga kirib ketyapti. Sharmandalik bu, pastkashlik bu. Allohga nisbatan shunaqa. Siz o'zingizni otangizga, onangizga shuncha yemay yedirgan, kiymay kedirgan, parvarish qilgan, katta qilgan, o'qitgan, ko'p narsalar qilgan otangizga qarab, ota masalan biron narsani olib kel, qil desa, o'zingiz qilavering, qalbim tozaman, qilmayman desangiz, otangiz qanchalik g'azablanadi. Shuncha qilsam u shunaqa qiladimi deydi. Bu butun koinotni yaratgan Robbingiz o'qi degan paytda qalbim toza deyapmiz, subhanalloh. Shoir aytadi: Zindagi omad baroi bandagi, zindagi bebandagi sharmandagi. Bu hayot maqsad bandalik uchun yaratilgan edi. Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun. Man jin va insonlarni yaratdim faqat mangagina ibodat qilishlari uchun, deyapti Alloh taolo. Zindagi bebandagi sharmandagi. Endi hayot bandalik bo'lmasa agar, bu sharmandalik. Bu hayotdan hech mantiq yo'q. Ma'no yo'q. Hayot faqat pul, dunyo, dollar shu bilan bo'lib o'tadi. Endi namoz o'qimaganlar haqida salaflarni bir ba'zi gaplarini keltiramiz inshaalloh. Tobiylardan bo'lgan Abdulloh ibn Shaqiq rahimahulloh aytadilar: Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ashablari namozdan boshqa biron amalni tark qilishini kufr deb ko'rmas edilar. Namozdan boshqa biron narsani tark qilsa agar, ya illo namozni tark qilsa, kufr deb bilar edilar, deyaptilar. Ulamolarning namozning farzligiga iqror bo'lgani holda beparvolik bilan o'qimay yurgan kishi haqida ham ixtilof qilganlar. Endi ikkita ixtilof bor. Xo'p, namozni farz deb tan oladi kishi, lekin o'qimaydi. Buni ahvoli nima?
namozni inkor qiladigan, farzligini inkor qiladigan 100% ijmo qilgan 1400 yildan beri u kofir. Namoz o'qish shart emas deydi-yu, dindan chiqdi. Kofir u. Ijmo bor bunda, hech qanaqa ixtilof yo'q. Har bir to'r mazhab ham, salaflar ham, xalaflar ham hammasida. Qalbimda bor, namoz shart emas dedimi, dindan chiqdi. Dindan chiqdi degani ayolidan taloq bo'ldi degani. Unga janoza o'qilmaydi degani. Uni musulmonlar qabristoniga ko'milmaydi degani. Bo'ldi u, kofir. 100%. U meni gapim emas. Masalan, biror olimning gapi emas, bu Alloh Robbul alaminning amri bu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam amr qilganlar. Bunga dalillar ko'p. Lekin bir ishkal shu yerdaki tan oladi farzligini. Men tan olaman deydi bu. Farz. Lekin o'qimayman. Har xil bahonalar bor. Hozir bandman, biziman, Amerikadaman, oygaman, Marsgaman falon. Bahona hamma. Buni masalasi nima desa, ulamolar ikkiga bo'lingan. Ba'zi toifalar bu kofir emas, lekin fosiq, jinoyatchi, kriminalist. Alloh nazarida fosiq bu deyishadi. Ba'zi toifalar, nodir toifalar, xosatan Hanbaliylar u ham kofir deyishadi. Bunga o'zlarining ikki taraflarining ham dalillari bor. Bizlar hozir buni ixtilofiga kirmaymiz-da, kofir emas desak ham bu yerda hadislar bor. Imom Buxoriy va Muslimda kelgan hadislar. Bu Muslimning lafzida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday deb marhamat qildilar. Hadisda mazmuni. Albatta kishi bilan kufr va shirkning o'rtasida namozni tark qilish turadi dedilar. Kishi bilan kufr va shirk o'rtasida namozni tark qilish turadi. Tark qildimi kufr va shirkka o'tib ketdi degani. Yana bir hadisda biz bilan ular, ya'ni kofirlar o'rtasini ajratib turuvchi ahd iymon namozdir. Kim namozni tark qilsa shubhasiz kofir bo'libdi deganlar. Termiziy Burayda radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadis. Xo'p, endi bu yerdagi kufr qaysi ma'noda? Kufr ya'ni dindan chiqqan kofirmi yo kufr ahlining ishini qildi degan ma'nomi? Ana shu yerda ixtilof bor. Ulamolar nima bo'lgan taqdirda bu yaxshi emas. Xuddi kofirga o'xshadi. Kufrona ne'mat qildi. Kufr ahlining ishini qildi degan ma'no yengili bu. Agar bu xatarli, masalan, bu fikrni olsangiz agar ko'pchilik taqvo ahlilari o'sha paytda ham bunisini olishgan, chunki bu qattiqroq ehtiyot chorasini ko'rib, chunki bu kufr. Kufr degan kalimalar bilan hazillashmaydi. Shirk bilan bu hadisda kufr va shirk kelgan. Hazillashilmaydi. Bundan tashqari Alloh taolo jahannamga kirgan jahannamiylarda va jahannamning farishtalari ulardan so'rayotganliklarini dialogini Muddathir surasining 42-43 oyatlarida siz va bizlarga marhamat qilyapti. Farishtalar jahannam ahlilaridan so'rashadi. Ma salakakum fi saqar. Sizlarni jahannamga nima sabab bo'ldi kirishlaringizga? Deganda qalu lam nakum minal musallin. Bizlar namoz o'quvchilardan bo'lmadik deyishadi. Birinchi javoblari bizlar namoz o'quvchilardan bo'lmadik. Alloh aytayapti buni oyatda. Tavba surasining 11-chi oyatida. Fa in tabu va aqomus solata va atuz zakata fa ikhwanukum fid din. Endi agar tavba qilsalar va namozni to'kis ado etishib, zakotni haqdorlarga ado qilsalar, u holda diniy birodaringizdirlar, deyapti musulmonlarga. Buni bu tarafdagi olimlar demak kofir illo tavba qilib namozni o'qib zakotni bersa keyin diniy birodaringiz bo'ladi. Fa ikhwanukum fid din deyapti, deyishyapti. Yana mashhur hadis Buxoriy Muslimda kelgan hadis. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, buniyal islamu ala khams. Islom 5 narsa ustida asos qurilgan dedilarda, shahodatdan keyin va iqomus solah, namozni barpo qilish dedilar. Demak, shuncha dalillar nima qiladi? Namoz birinchi o'rinda turishiga, ya'ni hujjat bo'ladi. Hozir bir Falastin, Birma, Yaman, Suriya, qolgan hamma masalalarning tagi, birinchisi asosi, asnovasi, ustuni namoz. Salohiddin Ayyubi bekoraga demadilar u. Yosh bola, masalan, jumaga chiqqanda vag'ar-vug'ur qilib hozir yoshlar gapiryapti-yu, jihad qilish kerak dedi borib. Kofirlarni o'ldirish kerak. Yahudiyni qayga ko'rsang kallasini kes deydi yoshlar chiqib. Kim aytdi? Kim fatvo berdi bunga? Qaysi olim? Bizlar bu bilan falastinliklar nima bo'lsa bo'lsin deganimiz yo'q.
Lekin muammoni asl yechimi reshasiga kirishimiz kerak. Salohiddin Ayyub aytdilarki, fajrda qani u yosh bola? Yo'q, uxlayapti. Juma kuni qanchalik odam kelsa, to bomdodga shunchalik bo'lmasa, jihod e'lon qilinmaydi dedilar. Demak, hikmat bor bu yerda, ko'p manfaatlar bor. Namozdan boshlaylik. Hammamiz, men ham, siz ham bir-birimizga eslataylik, bomdodga turdingizmi, turyapmizmi, nima qilyapmiz? Beparvo bo'lmaylik. Chunki bu dinni ustuni. Din bu bilan bo'lmaydi bu. Alloh taolo barchalarimizni namoz o'qiydigan, unga amal qiladigan, farzlarni tan oladiganlardan qilsin. Qulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum astagfiru fa innahu ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala ashrafil anbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Xo'p, ikkinchi xutbada bir nasihat qilmoqchi edik. Avvalan o'zimga, keyin boshqalarga, birodarlarga ki manfaat uchun bu inshaalloh. 5 mahal jamoatda namoz o'qish farzmi, farz emasmi degan ixtilofiy masala bor. Ba'zi ahlimlar jamoatda o'qish farz deyshgan. Hanbaliylar jumladan qolgan ahlimlar sunnat muakkada deyshgan. Ya'ni jamoatda o'qish afzal 5 mahal namozni. Qo'ldan kelgancha jamoatda o'qishi kerak, yaxshi. Ko'p manfaatlari bor buni. Farz masku deb buni tark qilinmaydi. Chunki salaflar buni tark qilmaganlar. Sahobiylar hatto shunaqa bir jarohatlanib, oyoqlari ishlamay qolgan paytlarida ham ikki kishi yelkalariga olib, uni sudrab ketardilar. Buxoriyda kelgan hadis. Uni oyoq izlari o'sha yerda qolib ketardi, sudrab ketayotganlarida jamoatga. O'sha jarohatlangan sahobiylarni olib ketardilar deyaptilar. Nima uchun deganda, chunki munofiqlardan bo'lib qolishdan qo'rqib qilardilar. Faqat munofiq fajrga kelmasdi. Yo faqat munofiqlar jamoatni tark qilishardi. O'sha paytda derdilar. Allohu a'lam bu ixtilofli masala, jamoat bilan o'qish kerak. Xo'p, endi namozga kelish shunaqa bo'lish kerakki, o'zini qonun qoidalari bor. Alloh taolo İslomni bir maqsad bilan yuborgan. Namozga kelayotgan paytda xosatan shu jamoatimizga taalluqli va boshqa birodarlar eshitayotganlarga ham birovning yo o'zining haqqiga yo haqlariga zulm qilmaslik sharti bilan kelish kerak. Yo shaxslarni hayoti, yo mulki, yo bir har xil xiyonatli, tajovuzli ishlarni qilmaslik kerak. Namoz farz o'qish kerak, lekin bir kishining haqqini evaziga emas. Bir kishini mulkini yo xiyonat qilib yo o'zini zararga qo'yib yo bir kishini hayotiga zomin bo'ladigan darajada qilmaslik kerak. Bunga endi misollar juda ham ko'p. Bu islom maqsadlari emas. Bizning gaplarimizni ba'zi paytda to'g'ridan to'g'ri olib olib, namoz farz, namoz kelgan paytda hamma narsani shunday tashlada, keyin degan gaplarni biroz mulohazasi bor uni. Ichiga kirish kerak bu gaplarni. Ha, farz o'qish kerak. Lekin bir kishining mulki yo bir shaxsning bir jamoat, jamiyat, bir tashkilotni bir mulkiga xiyonat qilib emas. Masalan, Alloh saqlasin, bir axlatchi deylik, bir axlat tashiyotgan kishi yo axlatga ishlaydigan kishi namoz farz bo'ldi deb shu axlat paxlatni ko'chaga shunday tashab kirib ketishi yo'l to'sarlik bo'ladi, mumkin emas. Yo oyoq tagidagi narsalar, masalan, xavfli ishlar. Shunaqa narsa qilib farz deb shu taqatruq tashab ketib, u yoqqa biron kishi o'ladimi, yiqiladimi, oyog'ini sindiradimi? Harom bu. Hatto mashinasini parking qilayotgan paytda, masalan, bir kishini driveway deydi-yu, mana shu parking latiga namoz farz, Alloh farz degan, bu kofir, mushrik, bu farqi nima? Dang, uni parking latiga qilib namozga kirib ketsa. Xiyonat bu, zulm bu. Bir kishini haqqini evaziga qilinmaydi bu narsani. Hatto o'zingizni ham. Masalan, double parkga qo'yib namozga kirsangiz, agar ticket urishi, o'sha jarima berishi xavfi bo'lsa, o'zingizga zulm bu. Masalan, kishilar bor, bir kunlik ishini o'sha jarimaga berishi mumkin. 150 dollar. Bu zulm. Alloh taolo bunga buyurmagan. Siz avval qidiring, sabablarni qidiring. Parking bo'ladimi, ish bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Hamma sabablarni qiling, ana keyin keling. Mayli kech bo'lsa ham keling. Kelganda shoshilmang, hatto ba'zi paytda shoshilib, yo mashinalarni, gazlarni berib, odamlarga zulm qilib, qizillardan o'tib, ana shunaqa narsaga ha desa, namozga kechib qolyapman. Bunga buyurmagan Alloh taolo. Rasul sallallohu alayhi vasallam aksincha qilganlar, namozga kelganda sakinat bilan keling.
Viqor bilan keling, shoshilmang, chopmang. Kech qolsangiz ham, hatto rukuni ushlasangiz ham, mayli kech qolsangiz ham, iqomat boshlangan eshitayotgan bo'lsangiz ham, chopmang deganlar. Bunda ko'p hikmatlar bor. Mana shu asl islom, islomning maqsadi shu. Endi juma xutbasi va namozi. Bu ham xuddi shundaymi? Yo'q, bu mustasno. Illo musofirga, ayolga va voyaga yetmagan yosh bolalarga, balog'atga yetmaganlarga. Uchta istisnosi bor. Ya'ni jinniga ham aql ishlamaydiganlarga unga farz emas. Qolgan erkaklarga farz. Bunga dalil Alloh taolay aytayaptiki: "Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-solati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah." Ey iymon keltirganlar, qachon juma kunidagi namozga chaqirilsa, azoni aytilsa, darhol Allohning zikriga chopping, fas'au. Chopping deganda bunaqa bir physical chopping degan emas. Ishlaringizni qo'yingda boring, tarqiling, deyapti. Oyatni davomida aytayapti. Fas'au ila zikrillahi va zarul bay'. Hatto oldi sotdini tark qiling. Savdoni tark qiling. Alloh aytayapti buni. Va zarul bay'. Bu yerda tijoratni demadi, tojirlikni demadi. O'sha savdo oldi sotdini, chunki shirin joylari bo'ladi-da. Alloh taolo bizni yaratgan, psixologiyamizni yaxshi biladi. Odamlar kelsa agar klientlar, pul yaxshi bo'ladi. Hozir shuni sotib olay, hozir shuni ishni qila olay deydigan narsani bilgani uchun vazarul bay tark qil deyapti. Zalikum khayrul lakum in kuntum ta'lamun. Agar bilsalaringiz ana shu ish sizlar uchun yaxshiroqdir deyapti. Yo'g'i 500 dollarlik shu klientni o'zi yo'qotsam menga yaxshimi? Ha, yaxshi. O'sha payt o'sha 500 dollaringiz halol narsa sotayotgan bo'lsangiz harom bo'ladi. Agar inkor qilsangiz demoqchiman. Juma shart emas, keyinroq qilamiz desa harom bo'ladi. Buni Alloh oyatda aytayapti. Lekin davomida aytayaptiki, xo'p, o'qib bo'lgandan so'ng va iza qudiyatis solati fantashiru fil ard. Bas namoz tugagandan so'ng yer yuzi bo'ylab tarqaling. Nima? Nima uchun? Va btagu min fadlillah. Alloh taolaning fazlidan talab qiling. Va zkurulloha kathiran. Alloh taolani ko'p eslang. La'allakum tuflihun. Agar shoyatki siz yutuqqa erishmoqchi bo'lsangiz. Ana shu ikkita oyatni hazm qilishimiz kerak. Ba'zi paytda juma xutbalarida ham, juma namozlarida ham xodimlar harakat qilishadi, kelib ba'zi ishlarni shunday tashlab kelishga. Ha desa, mana bu oyat bor-u. Tashla deyapti, chop deyapti. Ha, to'g'ri. Lekin siz bilasiz juma kunligini. Siz bilasiz o'sha soat xutbaligini. Shundan oldin tayyorgarliklaringizni ko'ring. Mol olasizmi, mulk olasizmi, bir bor keladimi, boshqa narsami, tayyorgarlikni oldindan qilib qo'ying. O'sha vendorlarimi, boshqalarimi oldindan ayting, mana shu falon soatdan falon soatgacha mani bezovta qilma. Bizlar musulmon. Bizlar yahudiylarni qarang, shanba kuni boring, ana shu nimalariga, Boro parkka boring. Hech narsa ishlamaydi, tamom, taqra turuq, hamma mahkam ishlamaydi. Ha desa, sabt harom deydi, mumkin emas. Ularga bir kun, bir kecha mumkin emas ishlash, amal qilishadi. Musulmonlarga bir soat, hafta davomida bir soat, bir kun emas, bir soat. Agar nahot mu'minman, musulmonman deb turib, bir soat ichida ham shuni agar tark qila olmasak, endi iymonimizni bir ustida ishlashimiz kerak, isloh qilishimiz kerak. 24 soat haftada ko'paytiring, bir soat deyapti Alloh taolo. O'sha bir soatdan ba'zi payt cho'zilib ketdi, ko'p gapirib yubordingiz, namozni ko'p o'qidingiz, mashallah ko'p yaxshi bo'ldi, lekin cho'zildi deyiladi. Ha, bir soat sabr qiling Alloh uchun. Bir soatgina. Ko'plar 5 mal namoz o'qimaydi o'zi. Ha, bir soat sabr qiling, hech narsa emas Alloh uchun. Xuddi shunday. Bizlar ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bu dalillar shunchaki nima emas, ya'ni yengil qaralmaydi. Lekin ishini bitirgunib eng yo'q bo'lmagan taqdirda bo'lmadi shu. Keldi. Hozir men shuni masalan bir borni olmay, shu bir narsani olmasam agar bir haftalik ishim qolib ketadi. Bo'ldi, shu bilan kelmaydi, biz bankrotga tushamiz. Biror narsa bo'lsa, yo'q bo'lgan taqdirda ham mayli kech qolib keling, lekin keling. Ishingizni bitiring-ku, keling. Bunga dalil Imom Buxoriyda kelgan hadisda bir kun Usmon radhiyallohu anhu Umar radhiyallohu anhu xilofat bo'lgan paytlarida, xutba qilayotgan paytlarida kech qolib keladilar.
va yuzlaridan ko'rinadi. O'sha biznesmen bo'lgan Usmon radhiyallohu anhu millioner biznesmen bo'lgan ko'rinadiki bir jumaga keladigan narsalarni kiymagan, shoshib pishib kelganlar, kech qolganlar, ya'ni xutba qilayotgan payt. Shunda xulafo-i roshidinlar, ular ashara mubashshara o'zlarini hayotlarida o'zlarini jannatiy ekanliklarini quloqlari bilan eshitib hayotdan o'tganlar, jannatiylar kechib qolishdi. Shunda Umar aytdilarki, "Ha, Usmon nima bo'ldi?" deganlarda bir biroz biznes bilan mashg'ul bo'lib qolibmiz, tijorat bilan. Shunga bir tahorat qilib keldik. G'usl qila olmadik degani bu. Tahorat qilib keldik deganlarida o'sha tahoratni ham qilmay qo'ymabsiz-da deb piching qilganlar. Bunga dalil nimaki? Bunga targ'ib emas, bemalol kechib kelinglar degani emas. Usmon radhiyallohu anhu dek shaxs sahobiy kechib kelganlar ba'zi sabablar bilan, uzrli sabablar bilan, lekin kelganlar. Shuni Alloh taolodan isloh qilishni so'raylik barchamiz. Jumani qadriga yetaylik. Buni Alloh taolo bekkaraga farz qilmagan. Kimki agar shu juma xutbasini yo namoziga to'sqinlik qilayotgan bo'lsa, kim bo'lishidan qat'iy nazar, uni lavozimi, uni ismi, uni ota-bobosi, uni zurriyoti farqi yo'q. O'qima, qilma, mana bu ishni qil dedimi, Allohga nisbatan urush qilayotgan bo'ladi. Alloh bilmaydi, men bilaman deyotganday bo'ladi. Shuning uchun musulmonlarga bizlar aksincha qilaylik, sharoit tug'dirib beraylik. Shu mahalliy aholi bilsinki, bu musulmonlar juma kuni namoz o'qiydi, bularni bezovta qilmaylik. Xuddi bizlar bilamiz yahudiylarni. Shanba kuni biron biznesiga borasizmi? Yo'q. Bilasiz, ular olmaydi, telefonni olmaydi. Bu birdaniga bo'lmagan albatta, yillar kerak bo'ladi bunga tushuntirish uchun, lekin biz boshlab berishimiz kerak. Musulmon ummati boshlashi kerak. Ko'rsatish kerakki, bu musulmon bu faxrlanishi kerak, uyalmasligi kerak, uyalishi kerak emas. Hozir musulmonligimni bilsa nimadir bo'ladi deyish kerak emas, bu qanaqa iymon bu? Faxrlanish kerak. Men musulmonman, ha. Juma kuni o'qimayman. Lekin seni hurmat qilaman, ke, jumadan oldin ke, jumadan keyinki. Bir soat mana bezovta qilmagin deyish kerak. Alloh taolodan duo qilib so'raylik. Alloh taolo hammalarimizni ana shu farz namozlarini bilib, o'qib, amal qiladigan, o'qiydigan, fajrlarda ham chiqadigan jumladan bizlarni ham sizlarni ham hammalarimizni va boshqalarni, farzandlarimizni, zurriyotlarimizni, qo'shni birodarlarimizni ularni targ'ib qilib shu namoz o'qishga chorlaydiganlardan qilsin. Robbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Robbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Robbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ta'ala ala khayri khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa qumu ila salatikum barakallahu fikum. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى
الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر.